Hurmatli aka-ukalar, mana германский lar номер один lar keldi mana. Haqiqiy 1.60 plus bo'ylari ham jonivorlar, bitta ko'ringlar, akalar. Ranglari ham o'ziga bitta bahosini berasizlar, xudo xohlasa. Uchovi ham ikkinchi qoringa tug'adimi? Ikkalasi ham австрийский бирка. Австрийский бирка da uchovi ham ikkinchi qoringa tug'adi, aka-ukalar. Mollar ko'ringlar. Mollar o'ta yirik narsalar. Haqiqiy германский, shved zo'r nuqta bilgan ukalarga video поделиться qilib qo'yasizlar. Uchovi ham bir-biridan o'taman deyapti lekin jonivorlar, ukalar. Mana shuni qarang. Kattaligini. Voy mashalloh. Nechi pul jupiga bu? 180, 165. 165 million ekan, ukalar. Uchovi bir joyga. Mollar qaranglar. Mollar o'ta yirik, toza narsalar lekin. Oyoq qo'llari stakan tuyoq. Бирка larni Qora ham tuyoq. ko'rsatib, австрийский бирка larda ikkovi ham. Бирка ni bo'ladi, ukalar. Bunisi ham, bunisi ham. Mana, bunisi ham. Uchovi ham bitta joydan chiqqan. Mana mollar chempionlar. Havas qilganlar bittadan laykni bosib, obuna bo'lib, chorva ishqibozlarga video поделиться qilib qo'yasizlar. Farg'ona viloyat, Marg'ilon shahridan bo'lyapti videomiz. Tak.